18 yosh qizning hayotida nimalar bo'ladi? Uyga begona odam kelsa ham suv ichida bo'ylab qo'rqib qolasan. Qizim, choy qo'y. Ne qo'rqasan? Xoling bilan qarindoshlar kelishibdi. Hozir. Assalomu alaykum, xola, yaxshi keldinglarmi? Ha, senga suvchilikka keldik. Jinnimisizlar? Qarindoshlaring ham qo'rqinchli gapirishni boshlaydi. Katta qiz bo'lib qopti. Bo'ylari ham o'sib qopti. Sarpalaring tayyormi? Oying bo'lsa nima topsalar sarpenga yig'adilar. Nega ishlatibsan? Sarpenga olganman-ku bu filmni. Qara ko'chadan topoldim, katta ekan. Sarpenga zo'r bo'ladi. Sarpendagi zirimi? Buni sarpenga olganman-ku. Singling bo'lsa allaqachon xonangga narsalarini joylashtirib bo'lgan. Sen ketsang bo'ldi. Xayolingda uyga sig'mayotgandek tuyulasan, o'zingni ortiqchadek his qilasan. Oldin bolalar gapirsa javob qaytarma, urishib, qo'lini tishlab ol deydigan buving endi bo'lsa, Yoqtirganing bo'lsa, sevishib yurganing bo'lsa, etor. bu yoshda xotirjam bo'la olmaysan, chunki любой payt seni erga berib yuborishligi mumkin. Iskandar Belisda 4-mezbon loyihasi Yunusobod tumani 16-kvartal shunaqa ro'parasiga tushayotgan ekan. Shunday olsam senga qancha yaqin bo'laman? Balki men unga chiqib ketarman. Erga berib yuborishyaptimi? Mahallada tog'ora ko'targan xotinni ko'rsang, xavotirga tushadigan bo'lib qolasan. O'lasan emas, qo'shni qizni uyiga kirib ketishganini ko'rib xursand bo'lasan-u. Naqaqa ham bo'lasan. Seni eshik qisganmi? To'ying bo'lsa yaxshi, erga tegish yomon. Kelin bo'lish zo'r, qaynonali bo'lish yomon. Bolali bo'lish zo'r, uni tug'ish yomon. O'zi nima xohlasan? Paq! Dildora kerak-a? Mayli suvga chiqadimi? Chiqmaydi. Mana bitta qincha o'tirishimiz kerak. Suv emasmi? Uyda pechka yoqqanmiz. Uni ustiga suv bor. Ma, suv olib kel. To'xta. Men ukangni ham qo'shib ol. Menga qara. Quruq yemagin, ma. Ana suv chiqayotgan ekan. Voy, o'chirt ekan. Hozir bu yerda ko'p qolib ketamiz. Qo'yvor, uyda как раз ish ko'p edi. Yo, to'g'ri, shu bolacha ham ikkita bakalcha ko'tarib ketdi, qara. Surasi sekin kelyapti. Ketdik-dargi mahallada olamiz. Kutaylik. Yo, yur ketdik. Bu anasi yaxshi kelayotgan ekan. Balki boshqa xabarormiz. O'zi kishi ekan-u. Ikki kishimisizlar? Ha, kishimi? Kechagina qishloqdagi qizlarning bari menga silib To'g'ri, muncha idishinglar ko'p. Xomim yoqyapti deydi. Endi to'chni ketamiz. Ha, qurib ketsin. A bu yoqda 2 yildan beri suv chiqmayapti-yu, seni gapingga kirganman, ahmoq. Umid nima o'tmayapti? Har doim beligida shu yerda yurardi-yu. Hasan mashinik, o'sha Umidni ko'rish uchun qolib kelding meni. Hozir uyga solib kirmasam, oyim meni o'ldirarlar. Bo'pti, ko'p gapirma, men yo'lini bilaman. Arodan olganimizni bilishmasmikin? Bilishingda. Qaysi ko'rib yuribsanlar? Suv olib keldik-ku, kerak meni. Suv yarmi qani? Yeri haqida to'kib keldim. Nima cho'p bilan urdilar? Anor aka. Ey, yomon yutganlari borishmas, o'zimniki bilan urmanglarmi? Sening qara. Oppa! Shidir shidir suvlar oqar mahallamni ariq Kvartirada turadigan qizlar hayoti qanaqa bo'ladi? Har kuni kimnidir mehmoni keladi. Zebo, sen mehmoningmi bu? Yo'q, sevinchi mehmoni bo'lsa kerak. Sevinch ham qizlarning mehmoningmi? Yo'q, Zebon mehmonidir. Bu joyda begona bo'lsanglar 5 kun yashab ketsang bo'ladi. Uborkada har doim kimdir uxlab qoladi. Aytib qo'y, tualetni men tozalamayman. Men ham tozalamayman. Men ham tozalamayman. Bunda kim tozalaydi? Uxlab qolish bu ishdan qutulish emas, qaytanga eng yomon ish senga qoladi. Kech qolsang senga ko'rpa yo'q. Kimdir uydan ko'rpa olib kelmagan, lekin o'sha kimligini hech kim bilmaydi. Bir kun ustingga kurtka, bir kun chochiq, bir kun korobka, bir kun stul yopib yotishingga to'g'ri kelishi mumkin. Qizlar ovqat qilaylik. Qornimiz to'q. Bo'pti, o'zimga qilaman. Qo'linglar to'g'ri-ku. Voy, yaxshi shu tekasa kalti berishga kiraylik. Au, men seni kalt borib kutib o'tirdim. Kvartirada tursang ko'p ko'chada qolib ketasan. Qornim och qoldi. Menda strobar bor. Menga Hozir strobar kayfiyat qo'shadi aksiyasi ketyapti. Shartlari Reels ostida strobar deb yozish kerak. Strobar rasmiy Instagram sahifasiga obuna bo'lish kerak. Strobar mahsulotini iste'mol qilib, strobar profilini atmetka qilib, stories qo'yish kerak. Izohlarda qancha ko'p strobar deb yozsa va qanchalik ko'p stories joylasa, shunchalik yutish imkoniyati oshadi. Sovg'alarchi? MacBook, iPhone 16 Pro, Apple Watch, AirPods, Samsung planshet va strobar set. Ketdik, suv qolib ketdim, tepada kutamiz. Aksiya 15-fevralgacha davom etadi. Qizli eshik ochiq ekan. Tak. Qizim, kimdir
senga uylanmoqchi bo'lsa, sovchilarni jo'natsin. Oyi, men hali turmushga chiqmayman. Voy, men ham seni hali uzatmoqchi emasman. O'zi uyimizda bitta sen ishlaysan-ku. Lekin qo'ni-qo'shni oldida rosa maqtangim kelyapti-da, har kun sovchi kutyapman deb. Mayli, o'zim hal qilaman. Qo'shlarimiz tanimaydigan bir ikkita xotinlarni gaplashib, tang'ur-dung'ur qilib sovchi kutaman. Qo'shni, ishonasizmi? Sovchilarning qadami uzilmayapti. Har kuni sovchi kutaman. Qo'shni uyingizdan miblar solib chiqib ketyaptimi? Qanaqa mib? Nimalar deyapsiz? To'y boshlab qo'yganman. Kuyovni sarpas ketyapti. Qo'y, narsalarni ehtiyot qilaylik, kuyovnikiga esonaman borsini. Qizim, agar erga tegsang, hamma sarpeni mana shu Adamaridan olamiz. Qulay, arzon, sifatli, Hammaga yoqadi. ha, xuddi meni kuyovimga o'xshab. Chaqirdingizmi oyijon? Ha. Kim bu? Men mana shu do'konni xo'jayiniman. Undan tashqari oyijonni kuyovlari bo'ladi. Voy, men bunga tegmayman. Emasman. Voy, kuyov bu nima mashina? Bu gelik. Voy, navaralar shunaqa qop-qora shiringina bo'lar ekan-da. Ha, nima deysiz? Yo'q, sizga o'xshagan bo'lar ekan demoqchi. Ering hayda o'rgandan keyin nimalar bo'ladi? Birinchi kun seni ona qizim deb mehmon qilishadi. Ikkinchi kun oying senga uylarini tozalattirib oladilar. Uchinchi kun nega kelganingning sababini aytasan va oying Bor uyingga ket. Ering bilan yashagin, tinchgina, xo'pmi? keyin hamma aytib eringga adarib, ko'pirtirib, qo'shib chatib, vohma qilib, oyingga aytib berib, bir amallab uyda qolasan. Tan uzatilib ketganingdan keyin xonangga kelin tushirishgan. Xo'rlanib, keningni zalida, yerda yotasan. Keninglar ensasini qotirib, u yoqqa o'tadi, bu yoqqa o'tadi. Chidab o'tiribman. Borsan ham chidab o'tir. Adin uyingga ket deydi, oying olib qoladi. Adin uyingga haydab boradi, oying yana olib qoladi. Oxirida ading senga qo'shib, oyingni ham haydab boradi. Oyingga rahming kelganidan tuguningni olib uyingga qaytib ketasan. Sho'rlik onangni senga rahmi kelib, orqangdan yig'lab qoladilar. Uyga kelsang ering zerkib PUBG'sini o'ynab o'tirgan bo'ladi. Asana bo'lib turibsan-u, yugurib uyingga kirib ketasan. Tak. Opingni qo'shniga uzatyapmiz. Oyi, buni Uzoraga jo'natib kerak, iloji boricha Buxorogami? Sani aytganing bo'lmaydi baba. Oldimizda yashasa zo'r-ku. Tur o'rningdan soat 12 bo'ldi, yot seni qara. Senga nima ko'rolmayapsanmi? Bor, eringni xizmatini qil. Cho'ra qaynining haydab yubordimi, jo'na? Как раз o'yiga ovqat qilgandilar. Rahmat. Oyi, kulyan qani? Oyi, Wi-Fi nimaga ishlamayapti? Oyijon, Sarpamga Wi-Fi ham olib keldim. Zebo, tur opingga choy tayyorlab ber. Yo'q, o'zi qilsin. Voy, mehmonga unaqa demaydi, qizim. Seni kuniga 5-6 mahalgina chiqsam uyingga og'irga qilyapmanmi hali? Ha, ortiqchalik qolsan, bor yo'qol. Oyi, uyimizdan hamma narsani olib ketgan yetmagandek, meni kartamni ham ishlatibdi buni. Zo'r ekanda, 0% transferlar, naqd pul yechib borish uchun komissiyani qaytarish, hamkorlardan ko'p joylarga borib ovqatlanib 5% keshbek qilsa bo'lar ekan. Salom kartni TBC Uz ilovasi orqali istalgan summaga komissiyasi to'ldirish, bankomat va terminallarda naqd pulni to'ldirish uchun komissiya qaytariladi. Bir bor shuni ham. Oyi, Shuni bersanglar bo'ldi, boshqa hech narsa so'ramayman. Men senga onlayn zakaz qilaman, birpasda keladi-ku. Aniq oxirgisi boshqa hech narsa so'ramayman. Ana, ko'rding? Oyi, hozir nimadir so'raydi. Voy, va'da bergan go'shtni so'ramaydi. shu uy nomga o'tkazib bersanglar bo'ldi, boshqa hech narsa so'ramayman. Endi uyimni ikkalasini bir-biriga qo'shib katta qilishim kerak-da. Xo'p, boshqa hech narsa so'ramayman.